Assalomu alaykum. Quvasoy va kuzatuv borchilari. Quvasoy shahar Lashkar mahallasiga keldik. Hop, bu ikkita 1.22 ga 1.60 rom padagonnik, 2 qavat yo'dvi ayni, bitta hop 86 ga 2.30 eshik. Red Pen Plus quvvatli materiallar, original ramli, lambri, original ruchka zamok. Hamma yog'ini chiroyli qilib bitirib berdik, 100% peni. Tomonni bitta hamkasbimiz qilib bergan ekan. Tomon. Endi navbat baqa. Narxi hop 4 million bo'ldi. Ровно 4 millionga olib kelib o'rnatib berdi. Mana pastlari polni ustiga o'rnagan. Tevalari. Uy ichidan ko'rinishlari. Hop, yopilishlariga ahamiyat beramiz. Sal ochsangiz o'zi yorug' tushib bilinadi mana. Yopganingizda bozor zich. Qulflanishlari, ochilishlari. Har doimgidek to'rttadan oshiq-moshiq romlarda o'kinliklar original. Turetskiy akpen o'kinlik, padagonliklar emas. Oldi tomonga 7 sm, 2 sm shu vaqt hisobini olib 7 chiqarib berganmiz. Xo'p, bu yoniga 5 sm. Baqa 5, bunaqasi 7. Ochilishlari, zatsiflari joyida. Original soyedinитель mana. Ko'rishinglar mumkin. Butun O'zbekiston bo'yicha xizmatimiz bor. Xo'p, dastavka, ustanovka qilib beramiz. Liniyalar bir xilda. Butun O'zbekiston bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Xudo xolasa. Quvasoy sahifada qolinglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Bittadan like tayamanglar. Xudo xolasa bundan-da chiroyli videolar qilib boramiz.